السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الله تعالى حمد وسنالر بيغمبر مز محمد صلى الله عليه وسلم جاء صلاة وسلام لر بولسن. سيزلر بلن حفتاليك تفسر دن دوامي تكبيريات كان درس مزد صفت سورة سنة تفسر قلب كليات كان ديك حمد 83 آيات كليب تخت جان ديك. O'tgan safargi suhbatimizda jannat ahllarini o'zaro jannatga kirganlaridan keyin so'rlarga yastangan holatda dunyoda bo'lib o'tgan voqealari haqida suhbatlashib o'tirishganlar-yu, hamda Alloh taolodan bir kimsa o'zini dunyoda adashtirmoqchi bo'lgan bir odamni haqida eslab turib, o'shani do'zaxda azoblanayotganligini ko'rsatishini so'raydi, hamda Alloh taolo u ularga o'sha azoblanayotgan odamni holatini ko'rsatadi. Ana undan keyin Alloh taolo jannat ahllarini ne'matlarini bayon qilib o'tdi. Shu bilan birgalikda Nuh alayhissalomning qissasidan boshlab aytib o'tdiki, bu Nuh alayhissalomning qissasi o'sha Alloh taolo u kishiga najot berganligi-yu qavmini halok bo'lganligi to'g'risida qissani aytib o'tgandan keyin Ibrohim alayhissalomning qissasini bizlarga aytib beradi. Bu o'rinda payg'ambarlarning qissalarini qisqaroq bo'lgan suratda keltirib o'tayotganligini asosiy sabablardan birisi, ya'ni Alloh taolo payg'ambarlarga najot bergan o'rinlariga alohida urg'u berib, payg'ambarlarning qissalarini bizlarga aytib o'tyapti. Bu esa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan tasallidir, u kishiga bo'lgan yupatishdirki, Makka mushriklari tomonidan juda ham qiyinchiliklarga yo'liqayotgan bu zot yaqin kelajakda Alloh taolo bu kishiga o'zi nusratini ato etishligi hamda qavmidan Alloh taolo ularni xalos etishligiga bo'lgan ishora deb aytib o'tiladi. Ana o'shandan Nuh alayhissalomning qissasini aytib o'tdi. Qanday qilib Alloh taolo Nuh alayhissalomni qavmidan najot berganligini qisqa oyatlarda bayon qilib o'tdi. Ana undan keyin 83 bo'lgan oyatda Alloh taolo aytadiki, وَإِنَّ مِنْ شِيَعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، ya'ni Nuh alayhissalomni yo'lida bo'lgan kimsalardan yana birisi Ibrohimdir dedi. Ibrohim alayhissalom ham Nuh alayhissalom kabi Alloh taolo tomonidan yuborilgan payg'ambarlardan birisidir. O'tgan safarga suhbatimizda aytib o'tgandik, Alloh taolo butun insoniyatni halok qilgandan keyin Nuh alayhissalomni zurriyotini yerda qoldirdi va u kishidan keyin zurriyotlar tarqaldi. Ana o'sha Nuh alayhissalomni nafaqat zurriyotidan, balki u kishi olib kelgan yo'lni olib kelgan, u kishi olib kelgan dinni olib kelgan Ibrohim alayhissalom haqida bizlarga Alloh taolo qisqa oyatlarda bayon qilib o'tadi. Izja robbahu biqalbin salim. Esting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, vaqtiki Ibrohim alayhissalom Robbisi huzuriga salomat qalb bilan keldi deydi. Ha, haqiqatan Ibrohim alayhissalom Alloh taologa ibodatida bo'lsin, qiladigan muomalatida bo'lsin, sog'lom qalb bilan muomala qilardi. Sog'lom qalb bilan ibodat qilardi. Bu sog'lom qalb qanday? Bu sog'lom qalb avvalo zulm deb e'tibor qilinadigan birinchi o'rinda shirkni juda ham qattiq yomon ko'rardi. Shundan ham aytib o'tishadiki, Ibrohim alayhissalomni muvahhidlarni ustozi deb, ya'ni Alloh taoloni yolg'izlovchi bo'lgan kimsalarning ustozi deb aytib o'tadi. Zero bu kishini bu holati hayotlarida bir qancha o'rinlarda ko'rinadi. Ya'ni Alloh taoloni hamma narsadan ko'ra Ibrohim alayhissalom yuqori tutganligi. Ayrim o'sha narsalarga bu bugungi aytib o'tadigan tafsirimizda ham Alloh taolo ishora qilib o'tadi. Demak, Ibrohim alayhissalomning qalbi sog'lom qalb bo'lgan ekan. Ana o'shandan sog'lom qalb egasi bo'lganligidan jamiyatdagi bo'layotgan holatlarni Ibrohim alayhissalom ichiga sig'dira olmaydi. O'shandan mana Alloh taolo aytib o'tadiki, "Iz qala li abihi va qavmihi madza ta'budun?" U kishi otasiga va qavmiga, "Sizlar nima narsalarga ibodat qilyapsizlar?" deb ularni, ya'ni bunday qilayotgan ishlari juda ham qattiq munkar ekanligini bayon qilib aytib o'tadi. Ya'ni Ibrohim alayhissalomning otalari Ozar bo'lgan. Ozar esa butlarga xizmat qiladigan kimsa edi. Ibrohim alayhissalom otasiga juda ko'p nasihat qiladi, lekin ular unga foyda bermaydi.
Shuningdek, qavmiga ham aytib o'tdi. Qavmiga ham ko'p ular bilan munozaralar qilgan, ularni to'g'ri yo'lga da'vat qilgan, shirkni tark etishga, Alloh taoloni yolg'iz o'ziga ibodat qilishlikka ko'p chaqirgan. O'sha o'rinlardan birisida aytib o'tyaptiki, alohida o'sha butlarini ko'rsatib turib, otasi va o'zining atrofidagi qavm qarindoshlariga, yaqinlariga aytdiki, "Mada ta'budun? Sizlar nima narsalarga ibodat qilyapsizlar? Aifkan alihatan dunallohi turidun? Soxta bo'lgan ilohlarni, Allohni qo'yib turib, shularga ibodat qilishni xohlayapsizlarmi? Shularni istayapsizlarmi?" deb aytib o'tadi. Haqiqatan inson ajib, uni Alloh taolo yaratgan bo'lsa, yolg'iz o'ziga ibodat qilishga buyurgan bo'lsa-yu, inson qayerdagi bir butlarga, toshlarga sig'inib ketadigan bo'lsa, bu haqiqatan aqlsizlik bo'lgan holat. Shunda Ibrohim alayhisalom ularga mana shunday xitob qiladi. Alloh taoloni qo'yib, nima narsalarni xohlayapsizlar? Nima narsalarga sig'inmoqchi bo'lyapsizlar? Bu narsalar g'irt, tuhmat, yolg'on, buxton bo'lgan narsalar-ku, deb aytib o'tadi. Fama zannukum bi robbil alamin? Butun olamlarning Robbisi bilan nima deb o'ylaysizlar? Gumonlaringiz nima? Qiyomatda u zotning huzuriga borgan paytlaringizda qanday javob berasizlar? Nima deb o'ylayapsizlar? Alloh taolo shunchaki bizni kechirib yuboradi, bizni o'sha qilgan shirk amallarimizga mukofotlaydi yoki bu butlarimiz Alloh taoloning huzurida bizga shafoat beradi. Shunday bo'lgan cho'pchak bo'lgan gumonlarni, shuncha cho'pchak bo'lgan e'tiqodlarni qilyapsizlarmi? Deb qavmiga o'sha qilayotgan ishlarini yomon ekanligini bayon qilib aytib o'tadi. Fama zannukum bi robbil alamin? Ha, haqiqatan inson o'ylash kerak. Biz Robbimiz bilan nimani gumon qilyapmiz? Ba'zan inson bo'ladi, ibodat qilmaydi. Alloh qaytargan hamma narsalarni qilib yuraveradi. Yana o'ylaydiki, Alloh taolo meni kechirib yuboradi dedi. Shundan fama zannukum bi robbil alamin? Butun olamlarning Robbisiga bo'lgan gumoninglar nima? Ya'ni o'zotdan oldi qanday javob berasizlar? Shuncha buyurganlarni qilmasanglar, qima deganlarni sodir etgan bo'lsalaringiz, gunohlarga hayotingiz to'lgan bo'lsa, tavba qilmagan bo'lsalaringiz, Allohdan nimani kutyapsizlar sizlar, deb aytiladigan iboradir. Ana o'shanda Ibrohim alayhisalom qavmini da'vat qildi, da'vat qildi. Bu da'vatlar esa befoyda ketdi. Ular, ya'ni qavmi bir kuni bayram munosabati bilan katta bir yig'inga chiqishmoqchi, o'sha yerda to'planib bayramlarni nishonlamoqchi bo'ladi. Ibrohim alayhissalomni ham u joyga sudramoqchi bo'ladilar. Ibrohim alayhissalom esa ularni botil bo'lgan bayramlariga qatnashishni istamaydi. Shundan bu kishi nima deb uzr aytib qolsam ekan deb fanazarafa nazratan fin nujum. Yulduzlarga bir nazar tashlaydi. Yulduzlarga nazar tashlaydi deb aytilishligi Ibrohim alayhissalomning qavmi mana boshqa surada ham keladi. Yulduzlarga ham sig'inishardi. O'shandan madad, boshqa narsalar so'rashardi. Shunda Ibrohim alayhissalom yulduzlarga qarab qavmini odatiga ko'ra o'ylandi. Ya'ni nima deb ularga uzr aytsam ekan degan mazmunda. Qavm ko'rdiki, Ibrohim alayhissalom o'sha ular madad kutadigan yulduzlarga qarab turibdi. Shundan keyin Ibrohim alayhissalom aytdiki, "Faqola inni saqim" dedi. "Oxir men kasalman" dedi. "Men betobman" dedi. Betobligi nima deydi o'z aslida? Haqiqatan inson o'zi birinchidan kasallikdan xoli emas. Insonda doim bir kasallik bo'ladi. Undan tashqari majoziy ma'noda ham, ya'ni sizlarni bu qilayotgan ishlaringizdan ko'rib men betob bo'ldim deydi. Shirkga ibodat qilish bo'lsin, butlarga sig'inish bo'lsin, shunga o'xshagan narsalarni ko'rib men o'sha narsalarni ichimga sig'dira olmasdan xasta bo'ldim degan mazmunda aytib o'tadilar. Zotan u kishi bu o'rinda ochiq bo'lgan suratda kasal emasdi, balki boshqa narsani rejalashtirib qo'ygan edi. Qasam ichib ham aytib o'tgan bo'ladi. Ya'ni bular fursat topib turib, bularni bu butlariga bir chora ko'rmasammi deb qasam ichib qo'ygan ham bo'ladi. Shunda qavm Ibrohim alayhissalomni kasalman degan gapi hamda yulduzlarga qarab aytganligini e'tiborga olib turib, bo'pti deb bu kishini tark etib o'zlari ketishadi. Endi bu o'rinda aytib o'tadigan bo'lsak, Ibrohim alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarda keltirib o'tadi, uch o'rinda yolg'on gapirganlar dedi. Yolg'on emas bu, ya'ni tavriya deb qo'yiladi. Tavriya degani bir narsani iroda qilib boshqa narsa haqida gapirish degani. Bu o'rinda bu kishi kasalman dedi, lekin o'zi olib ko'radigan bo'lsak jasad jihatdan kasal emas, lekin ma'naviy jihatdan u kishi haqiqatda xasta bo'lgandi. Ularni bu jamiyatini ko'rib, bu qilayotgan ishlarini ko'rib turib, undan tashqari inson o'zi odatda
kichik bir kasalliklardan xoli bo'lmaydi. Doim insonda bir xastalik bo'ladi, iloji yo'q. Ana o'sha birinchisi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi Ibrohim alayhissalom aytgan gaplari, ya'ni butlarni maydalab turib, keyin aytadiki, mana bu kattasi qildi dedi. Buni birozdan keyin aytib o'tamiz. Kattasi qildi, bosi gapirsa so'ringlar dedi. Bu haqiqatdan endi Ibrohim alayhissalom o'zi parchalab turib, lekin katta bu butlarni kattasi g'azabi qilib, kichkinalarni parchalab tashladi deb aytgan bo'ladi. Bu ikkinchisi bo'ladigan bo'lsa, uchinchisi Ibrohim alayhissalom Misrga safar qilgan paytida erta Nimrud bo'ladi. Nimrud o'sha podshoh juda ham zolim bo'lgan. Ibrohim alayhissalomni ayolini tortib olmoqchi bo'ladi. Shunda Ibrohim alayhissalom bu Sorani meni singlim deb shu gap bilan aytishlik bilan saqlab qoladi. Mana shu jorinda aytgan o'rinlari bor. Lekin aytib o'tganimizdek bu tavriya deb aytiladi. Ba'zan inson bunday gapirishga to'g'ri ham kelib qoladi, majbur ham bo'lib qoladi, lekin unda bu rosti kamiga yolg'on emas, balki aslini olib ko'radigan bo'lsa yolg'on, lekin zohiriy jihatdan u narsa yolg'ondek ko'rinmaydi. Fatawallaw anhu mudbirin. Shunda Ibrohim alayhissalomni tashlab ular orqalariga qaytib ketishdi. Ya'ni u kishini olib keta olmadilar, o'zlari bayramlarini nishonlagani to'plangan joyga qarab yo'l olishdi. Farog'a ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Ana endi Ibrohim alayhissalom qulay fursatni topdi. Qavmini shuncha da'vat qildi. Ularga har xil uslublar bilan da'vat etdi, chaqirdi. Bu butlarga ibodat qilishni munkar ish ekanligini, noto'g'ri ish ekanligini har tomondan ularga tushuntirishga harakat qildi. Aqliy dalillarni ham keltirib, boshqalarni ham keltirib, lekin qavm bundan ta'sirlanmadi. U kishining gaplari ularga hech bir ta'sir qilmadi, ular bu ishlardan tiyilmadilar. Oxiri Ibrohim alayhissalom bu butlarini parchalash orqali yana ham ularni quloqlariga bir boshqacha bir uslubda bu butlari botil ekanligini uqtirib qo'ymoqchi bo'ladilar. Shundan darhol ishga kirishadi. Farog'a ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Birinchi o'sha qo'llariga rivoyatlarda keladi, boltani olib qavmi sig'inadigan xudolarni oldiga boradi. Qavmni yo'qligidan foydalanib tez-tez ishlarni bitirib olmoqchi bo'ladi. Birinchi ularga aytadi, faqala ala ta'kulun, ya'ni odatda mushriklar bayram qiladigan bo'lsa, ilohlarini oldiga baraka tilab ko'pgina ovqatlarini qo'yib ketishar ekanda, undan keyin bayramdan qaytgandan keyin xuddi bir baraka hosil bo'lgandek o'sha taomlarni iste'mol qilishar ekan. Ular ham o'shandek taomlarni qoldirishgan. Shunda Ibrohim alayhissalom ular sig'inadigan xudolarni oldiga borib, ularga aytadiki, "Ala ta'kulun?" Ya'ni bu narsalardan yemaysizlarmi deydi. Ya'ni sizlarni oldinglarda shuncha noz ne'matlar turibdi, qani olinglar deydi. Bu yerda xuddi aqlli bo'lgan odamga gapirgandek Ibrohim alayhissalom muomala qiladi. Sababi u kishining qavmi o'zini ilohlariga xuddi bir aqlli bir jonsotga xitob qilayotgandek gapirishardi. Ulardan madad so'rab, boshqa hojatlarni so'rab, shunda Ibrohim alayhissalom ularga faqatgina bulardan olmaysizlarmi dedi. Hammasi jim, chunki ular gapira olmaydi, jonsiz bo'lgan toshlardan iborat. Shunda Ibrohim alayhissalom aytadiki, "Ma'alaykum la tantiqun?" Nima bo'ldi sizlarga, nega gapirmayapsizlar dedi. Ya'ni ilohmisizlar, o'zisizlar, nimaga gapirmayapsizlar, nimaga javob qilmayapsizlar deb aytib o'tadi. Va haqiqatan, ya'ni ilohni sifatlari bo'ladi, odamlarning talabiga javob beradi. Sizlar nega gapirmayapsizlar deb masxara omuz suratda ularni ustidan kulib aytadi. Farog'a alayhim darban bil yamin. Ana ular javob qilmagandan keyin Ibrohim alayhissalom tezda o'z rejasini amalga oshiradi. Amalga oshirganligi ularni bor kuchi bilan urib parchalab tashlaydi. Boshqa bir oyat kalimada keladi. Ibrohim alayhissalom maydalarni parchalab turib, uni boltani kattasini qo'liga osib qo'ygan bo'ladi. Ya'ni bu bilan aytmoqchi bo'ladilarki, mushriklar kelib so'rashgan paytida men qilganim yo'q, mana bu kattasi g'azablangandan hammasini urib parchalab yuboribdi deb aytadilar. Shunda mana u kishi bor kuchi bilan bu butlarni urib parchalab yuborgandan keyin tezda ishlarini amalga oshiradi. Shunda qavm bir muddatdan keyin bayramidan qaytadi. Kelib qarasa butlar parchalangan,
shu bitta kattasigina qolgan. Bular juda ham darg'azab bo'ladi. Sababi ularni o'zlarini ham himoya qila olmaydigan ilohlarini kimdir parchalab ketibdi. Hammasini maydalab yuribdi. Demak, u qanday iloh bo'lishi mumkin o'z aslida? U o'zini himoya qila olmasa, bular bu narsa haqida tafakkur ham qilishmaydi. Balki ba'zan bu odamlarni aqlini ishlatib qilayotgan ishlaridan odam ustidan kuladi. Mana aytaylik, Hindistonda bo'lsin, boshqa joylarda bo'lsin, odamlar nimalarga sig'inmaydi. Haqiqatan inson bu sig'inish borasida aqlini bir chekiga olib qo'yatda, uni ishlatmasdan beaql bo'lgan holatda u narsalarga kirishadi. Bular ham xuddi shuningdek tafakkur ham qilishmaydi. Demak, tafakkur qilganda ham ularni soxta ilohlar ekanligini anglashgan bo'lardi. Nahot ekan o'zini himoya qila olmaydigan bo'lsa, nega ular sig'inishyapti? Nega ular bulardan madad so'rayapti? Yoki boshqa hojatlarini talab qilishyapti? Shunda Ibrohim alayhissalom ularni oldiga olib kelinadi. O'sha ilohlarini, parchalangan ilohlarni oldida Ibrohim alayhissalomni endi mahkamaga tortishadi. So'roq savol qilishadi. Nega ularni parchalaganligini Ibrohim alayhissalomdan qattiq talab qilib so'rashadi. Ibrohim alayhissalom esa ularni da'vat qilmoqchi bo'ladi. Aytadiki: "Qola ata'buduna ma tanhitun?" Sizlar o'zlaringiz qo'llaringiz bilan yasagan narsalarga ibodat qilasizlarmi dedi. Ya'ni haqiqatan inson o'z qo'li bilan yasasa, unga shakl bersa, keyin undan o'zi madad so'rasa, bu haqiqatan bir aqlsizlik bo'lgan holat emasmi bu narsa? Lekin qavm bu narsani anglab yetmaydi. Bu narsa haqida tafakkur qilmaydi. Ibrohim alayhissalom yana aytdi: "Vallohu xalaqakum ma ta'malun." Allohni o'ziga ibodat qilmaysizlarmi? Alloh taolo sizlarni yaratgan bo'lsa, bular sizga nima berdi? Bu butlar sizlarga nima karomat ko'rsatdi? Nima foydalaringizga biror narsani hal qilib berdi? Qanday yordam berdi sizlarga? Alloh taolo sizlarni yaratgan bo'lsa, hamma narsalaringizni Alloh taolo sizlarga berayotgan bo'lsa, hattoki sizlar bu yasagan butilarni ham Alloh taolo o'sha moddasini o'zi yaratib bergan bo'lsa, toshdan qildimi yoki daraxtdan, yog'ochdan qildimi, nima bo'ladigan bo'lsa ham. Bularda asl asosini Alloh taolo o'zi yaratib berdi-ku, nega sizlar tafakkur qilmaysizlar bu narsalarni deb aytib o'tadi. Boshqa oyatda Anbiyo surasida tafsir qilganimizda aytib o'tgan edik, ya'ni buni biroz tafsiloti bilan keladi u surada. Qavm o'zini bayram munosabatlarini tamomiga yetkazib kelib qaraydiki, ya'ni odam bayramdan keyin ilohlarini muborakbod qilgani keladi-da. Kelsa hammasi vayron bo'lib yotibdi. Bittasigina qolgan xolos. Shunda darru oralarida yap yuradi. Buni kim qilishi mumkin? Bu xudolarimiz bilan albatta qilgan odam zolimlardan bo'ladi, zulm qilgan bo'ladi bu ilohlarga deb aytishadi. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqallahu Ibrohim. Demak aytishadiki, o'sha joyda bir yigit bor, Ibrohim degan. Mana shu shularni ko'ra olmaydi. Shularni doim ayiblab yotadi. Ana o'sha qilgan bo'lsa kerak deb aytishadi. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Tezda uni oyog'ini yerga tekkizmasdan olib kelinglar. Odamlar ko'rsin kim qilganligini deb Ibrohim alayhissalomni olib kelgani askarni yuborishadi. Tezda Ibrohim alayhissalomni olib kelishadi. Aytishadiki, qalu anta fa'alta hada bi alihatina ya Ibrohim. Ey Ibrohim, bu ishni sen qilding-mi xudolarimiz bilan dedi. Shunda Ibrohim alayhissalom ularni tafakkurga undovchi bo'lgan so'zlarni aytadi. Qala bal fa'alahu kabiruhum hada fas'aluhum in kanu yantiqun. Balki buni bu butlarni eng kattasi qildi. Agar aytib beradigan bo'lsa, so'ring bulardan dedi. Ha, mana buni aytib so'rasanglar, bu ilohlaringlar ham tasdiqlaydi o'zi shu kattasi qilganligini dedi. Shunda faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zolimun. Ular o'zlariga keldim deyotganda, ey haqiqatan bular gapirmaydi-yu deb Ibrohim alayhissalom ularni bir aqliga ishora qilib, aql bilan tafakkur qilish kerak bo'lgan narsaga yo'llagan paytida ular biroz o'ziga keladi-da, sizlar o'zinglar zulm qilibsizlar deb keyin o'zlariga o'zlar aytadi. Ya'ni bu xudolarni tashlab ketibsizlar, buni himoya qilmabsizlar, buni oldi qo'riqchi qoldirmabsizlar deb o'zlarini o'zlari malomat qilib boshlashadi.
Keyin bular boshlarini quyi qilgandan keyin laqad alimta ma haula yantiqun, demak bular hali gapirmasligini bilgansan-ku deb aytishadi. Gapirmasligini bilib turib shunday deysanmi dedi. Bular guvohlik bermaydi-ku, gapirmaydi-ku bular. Nimaga u gapingni aytyapsan deb Ibrohim alayhissalomni yana muttaham qilishni boshlashadi. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Sizlar Allohni qo'yib foyda ham zarar ham bermaydigan narsalarga sig'inasizlarmi? Demak Ibrohim alayhissalom ana undan keyin ularga aqliy bo'lgan dalillarni keltiradi. Ularni bir xil tafakkur qilsa, haqiqatdan tushunib oladigan uslubda ularga gapiradi. Lekin qavmni qalbi o'ralib qolgani kabi ularni aql ko'zlari ham o'ralib qolgan edi. Tafakkur qilishmasdi. U sig'inayotgan narsalar haqida o'ylanib ham ko'rmasdi. Uffillakum lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Sizlarga suf bo'lsin sizlarga deb Ibrohim alayhissalom aytadi. Alloh taoloni qo'yib nima narsalarga sig'inyapsizlar? Afala ta'qilun, bir tafakkur qilib ko'rmaysizlarmi o'zingizlar deb Ibrohim alayhissalom ularni o'zini malomat qilib ketadi. Shunday ishlarni amalga oshirayotganligi uchun. Ana undan keyin qavm nima deydi? Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ya'ni Ibrohim alayhissalomni hujjatlarga yetarli suratda javob bera olmagandan keyin ularda unga yarasha dalil bo'lmagandan keyin zo'ravonlik yo'liga o'tadi. Bu doim ham qo'llaniladigan uslub. Ya'ni mag'lub bo'lgan tomon hujjat keltira olmasa zo'ravonlik yo'liga o'tadi. Yo qamiyman deydi, yo tahdid qiladi, yo yo'q qiladi. Ish qanday qilib bo'lsa ham uni badnom qilishga harakat qiladi. Ular ham ayni shundek qilishdi. Buni kuydirib, yondirib, xudolarga yordam beringlar deb aytib o'tadi. Bu oyatlar Anbiyo surasida kelgan oyatlarida ayrimlari. Demak, bu yerda biroz tushunishligimiz uchun bu oyatlarni ham qo'shib aytib o'tib ketdim. Demak, bu Soffat surasiga qaraydigan bo'lsak, qavm Ibrohim alayhissalomni bunday hammani oldida ularni sharmanda qilganligini o'chin olishlik uchun, xalqni butun fikrini boshqa narsa bilan chalg'itishlik uchun hamda hech kimda bunday ishni qilishga jur'at topilmasligi uchun Ibrohim alayhissalomni juda ham qattiq bir jazolashga qaror qiladi. Aytadiki, qavmni kattalar aytishadiki, qodu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Sizlar Ibrohim uchun katta bir joy qilinglar. O'sha joyda o'tin yig'inglar dedi. Ibrohimni olovga tashlagani joy tayyorlanglar. O'sha joyda juda ham katta olov bo'lsin dedi. فَأَلْقُوهُ فِي الْجَحِيمِ keyin olovni ichiga Ibrohimni tashlanglar dedi. Ajib bo'lgan narsa. Agar qavm Ibrohim alayhissalomni aybdor deb topgan bo'lsa, shunchaki o'rtaga chiqib kiyimini ustidan yoqib yuborsa ham bo'lavardi. Ya'ni Ibrohim alayhissalomni o'ldirgan, kuydirgan bo'lavardi. Lekin bu ishni shov-shuv qilinishni xohlashdi. Shov-shuv bo'lgan ish desa juda katta tarqaladi. Unga odamlar yig'iladi. Hamma tomosha qiladi. Odamlarning qalbida anchagina chuqur iz qoldiradi. Bizga shunday itoatsizlik qiladigan, bizga qarshi chiqadigan odamlarni mana shunday jazolashimiz kerak deb bular katta bir shov-shuv bilan Ibrohim alayhissalomni yondirmoqchi bo'lishadi, u kishini yo'q qilishmoqchi bo'ladi. Shundan katta bir yong'in tayyorlanglar dedi. Keyin u yong'inni ichiga Ibrohim alayhissalomni uloqtiringlar, tashlanglar dedi. Xuddi shuningdek ham qilishadi. Juda ham katta olovni yoqishadi. Ayrim rivoyatlarda olov juda katta bo'lganligidan Ibrohim alayhissalomni palaxmonga solib otilgan deb ham aytiladi. Yoki bo'lmasa o'sha katta bir joy qilishadi, bir bino qilishadi, o'sha o'tin to'plab o'sha yerda yoqib yuborishlik uchun ichida olov yaqib turib, tepadan Ibrohim alayhissalomni uni ichiga tashlashadi. Ya'ni bu narsa o'sha olovni juda ham katta qilib yonganligini, yondirilganligini anglatadi. Bu aytib o'tganimizdek, hammaga shov-shuv qilib buni juda ham vahimali qilib ko'rsatish. Ibrohim alayhissalom qilgan ish bu jamiyatga qarshi chiqishlik. Chunki jamiyatni hammasi shirkdagi bo'lgan odamlar edi. Ibrohim alayhissalom shunchalik da'vat qilganiga qaramasdan ular u kishiga ijobat qilishmagandi. Ana o'shandan keyin Ibrohim alayhissalomni olovni ichiga uloqtirishadi. Keyin nima bo'ladi? Alloh taoloning bir buyrug'i bo'ladi xolos.
agar alloh taolo biron narsani bo'lishini xohlaydigan bo'lsa, faqatgina alloh taolo bo'l deb qo'yishini o'zi kifoya qiladi, u narsa bo'ladi. Bu oyat karimada keladi: innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shuningdek alloh taolo aytdiki: ya narukuni bardan va salaman ala ibrohim, ya'ni alloh taolo to'g'ri olovni o'ziga xitob qilib qo'ya qoldi. Chunki olov alloh taoloning tasarrufidagi bo'lgan narsa, alloh taologa to'liq suratda bo'ysunadi. Aytdi: ey olov, dedi, ibrohimga sovuq bo'lgin va salomatlik bo'lgin, dedi. Tamom, shu yerda olov kuydirishlikdan to'xtadi. Olov ichiga tashlangan ibrohim alayhissalomga hech narsa ta'sir qilmadi, hech qayeri jarohatlanmadi, kuymadi ham. Negaki o'sha olovni robbisi unga buyruq qildi, shu bilan ish hal bo'ldi, to'xtadi. فأرادوا به كيدا فجعلناهم أسفلين. دب آيات تيتد دمك إبراهيم عليه السلام بلان أولار برهيلان إرادة قلش كانت ما شندك شوفو قلب إبراهيم عليه السلام هم منكز أنجد كدرب أطيق ورمز دب ويلش كانت لكن أناس صادر بولمد بس أولارنا زيانك كرتب قويتك دد الله تعالى يعني أولار ديشة عملك أشمد بونج شوفونا أرتكستان إسا أولار هش نسيجة إرشان مدلر. Mana shu voqea bo'lib o'tdi. Bu jamiyatda ko'plab odamlarni ko'z o'ngida bo'ldi. Lekin bironta odam ta'sirlandimikan bu narsadan? Yo'q, ta'sirlanmadi. Hech kim iymon keltirmadi. Bu ochiq oydin bo'lgan mo'jizadan hech kim xulosa olmadi, ibrat olmadi. Nimaga? Chunki jamiyatga shu darajada ta'sir o'tkazilgandiki, hattoyinki o'shanday bo'lgan holatda ham ma'lum ko'yindi jamiyatda o'sha qilgan ishi amalga oshmay qoladigan bo'lsa darrov reklama bilan to'g'irlab yuborishadi. Yana o'sha hatto mo'jiza ko'rsatgan odamni o'zini muttaham qilib, aybdor qilib chiqariladi. Bu yerda ham shunday qilishdi, shundan hech bir kimsaga bu yerda ta'sir bo'lmadi. Hech bir kimsa bundan ibrat olib, haqiqatdan Ibrohim alayhissalom to'g'ri ekan, bunga Robbisi yordam berdi, demak o'sha Robbiga ibodat qilishimiz kerak ekan degan narsa hech bir kimsadan chiqmadi. Jamiyatlar shunday ekan. Hattoki mana payg'ambar kelib da'vat qiladigan bo'lsa ham, Alloh taolo ularni ko'z o'ngida mo'jizani ko'rsatadigan bo'lsa ham, hidoyat Alloh taoloning qo'lida ekan. Qalbini ochmasa, o'sha qalbi qulfdolik bo'yi qolib ketaverar ekan. Demak, bular ham mana shunday bu holatdan o'zlariga ibrat olmadi, o'zlariga bir xulosa olmadilar. Bu o'rinda aytib o'tishadiki, ayrim rivoyatlarda keladi, Ibrohim alayhissalomni olovni ichiga otilgan paytida Jibril alayhissalom kelib Ibrohim alayhissalomdan so'raydi: nima hojatingiz bor, deydi, yordam kerakmi sizga, deydi. Ibrohim alayhissalom, bu kishi chin Alloh taoloni o'zgagina ibodat qiladigan, Alloh taoloni o'zgagina suyanadigan zot emasmi? Jibril alayhissalomga aytadiki: ammo sizga bo'ladigan bo'lsa yo'q, deydi, sizga hojatim yo'q, deydi. Allohga bo'ladigan bo'lsa albatta bor, deydi. Demak, madadni sizdan emas, balki Allohdan so'rayman, dedi. Yordamni sizdan emas, balki Allohdan so'rayman, dedi. O'shanday deb aytgandan keyin Alloh taolo tomonidan yordam bo'ldiki, aytib o'tganimizdek, olovni o'zgagina xitob bo'ldi, olov yonishdan to'xtadi, Ibrohim alayhissalomga hech narsa ta'sir qilmadi. Ibrohim alayhissalom bu yerdan salomat chiqdilar. Ana undan keyin qavmga bu kishi aytdilarki: va qala inni zahibun ila robbi sayhdin. Men robbimga hijrat qilib ketaman, u zot meni to'g'ri yo'lga yo'llaydi, dedi. Ya'ni menga endi teginmanglar, yaqinda bu joylarni tashlab ketaman, dedi. Mendan yomonlik ko'rmaysizlar, degan mazmunda bir tomondan qavmini ham xotirjam qilib qo'ydi, tamom, men yaqinda ketaman bu yerdan, deb turib, ikkinchidan esa oilasiga, ayoliga bo'lgan ishoraki, ya'ni safargarlik tayyorgarligini ko'rgan, biz hijrat qilib chiqamiz, deb aytadilar. Mayli, Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, xato kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka wa atubu ilayk. Allohumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.